Ko'pchilikka ma'lum, Surxon Cotton Textile Cluster mas'uliyat cheklangan jamiyati O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 20 avgustdagi Surxondaryo viloyatida zamonaviy agrosanoat klasterlarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 534-sonli qarori bilan Surxondaryo viloyatining Qiziriq tumanida chet el investitsiyasi ishtirokida tashkil etilgan. Qarorga asosan 24300 gektar yer maydoni tuman yer zaxiralari fondiga olinib, klaster hisobiga o'tkazilib berilgan. Ammo hozirgi kunda ayrim sobiq fermer xo'jaliklari tomonidan umumiy maydoni 2400 gektar bo'lgan yer da'vo qilinyapti. Bir necha marotaba qonuniy javob berilishiga, o'nlab rasmiy munosabatlar bildirilishiga qaramay nizo yana avj oldirilyapti. Endi Qiziriq tumanida Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqan, ya'ni mana shu yerlarni zaxiradagi yerlarni klasterga olib berish bo'yicha. Hozir kunda bular shu yerlarni olib ishlayapti. Endi 14 ta fermer bo'yicha ham bular bilan endi ko'p o'rtada gaplashib, muhokama qilganmiz, ya'ni klaster bilan birgalikda shartnoma tuzib ishlash bo'yicha taklif berilgan. Lekin bular hozir kunga ko'nmayapti. Endi tushuntirib aytayapmiz bularga. Endi o'zicha hozir endi pasti mana 2 yildan buyon hech qanaqa reja taqsimotsiz, razmishinasiz o'zlari ekin-tekin qilib yuribdi fermerlar ham. Endi kelib birgalikda ishlashni tashkillashtiradigan bo'ladigan bo'lsa, menimcha hech qanaqa muammo yo'q. Endi ish o'rinlari bo'yicha ham hozirgi kunda klasterimiz tomonidan 4,5 ming-5 mingta ish o'rni yaratilgan. Biz shu vaqtida fermer xo'jaligi bo'lganda yo hozirgi shu bitta-ikkita yerda olib turgan mas'uliyat cheklangan jamiyat eksportor qilaman degan tashkilotlarni biz o'sha shaxsini ko'targanimizda bor yo'g'i 127-134 gektarga bir 2-3tagacha ish o'rinda rasmiylashtirgan. Lekin bunday qaraydigan bo'lsangiz, agar klaster tomonidan rasmiylashtirgan ish o'rinlar bo'ladigan bo'lsa, bu 4,5 ming, 5 mingta bo'ladigan bo'lsa, haqiqatdan qonuniy aholini ishga olib, ularni soliqini to'lab, mana shu o'z to'lovlarini to'layapti. Kelajakda bularda ham nafaqaga chiqqandan keyin o'zini nafaqa olishda ham qiyinchiliklar yuzaga kelmaydi. Shuni ham aytish kerakki, qayd etilgan hukumat qarorini haqiqiy emas deb topish haqida 12 nafar fermer xo'jaligi rahbarlarining arizasi Toshkent tumanlararo ma'muriy sudi tomonidan ko'rib chiqilib, 2021 yil 2-dekabrda rad etilgan. Shuningdek, mazkur sud qaroridan norozi bo'lib berilgan apellyatsiya shikoyati ham Toshkent shahar ma'muriy sudining apellyatsiya hay'ati tomonidan 2022 yil fevral oyida rad etilgan. Hozirgi kunda biz da'vo kiritganmiz Qumqo'rg'on tumanlararo sudiga 2400 gektar klasterga tegishli eng balbalantiti yuqori bo'lgan ekin yerlariga bular noqonuniy faoliyat ko'rsatib kelayotganligi va ularni majburiy tartibda bu yerlardan chiqarish haqida da'vo kiritganmiz. Xudo xolasa 24-noyabr kuni ish ko'rib chiqiladi. Oxirgi etapga qoldi. Mana shundan keyin endi bu masalaga menimcha nuqta qo'yiladi. Chunki fermerlar o'zi aytdi, mana oxirgi sud bo'lyapti. Agar sud klasterni foydasiga ish chiqaradigan qaror chiqaradigan bo'lsa, biz qo'limizni ko'tarib chiqib ketamiz deb mana Surxon lochinini rahbari Nortojo Qulturayev hoja aka aytdilar yoki o'sha parda atrofini rahbari ham sud agar qaror chiqaradigan bo'lsa biz qo'limizni ko'tarib chiqishda biz ko'tarib chiqib keting deyotganimiz yo'q. Ular ham shu yerni aholisi, ular ham shu yerni fuqarosi, shu yerda mehnat qilgan, shu yerda ishlagan, hozirgi kungacha ter to'kkan, marhamat ishlasinlar. Kolxoz raisi bo'lib ishlaydimi, agronom bo'lib ishlaydimi, hammalari ko'pchiligi ularni ilmlik nima odamlar, marhamat ishlasinlar. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tezkor ichki ishlar fermerni mashinaga tiqib Surxondaryo mafiyami mana isboti bilan video mavzusida video lavha tarqaldi. Unda 14 nafar fermer xo'jalik rahbarlari ma'muriy tartibda tuman ichki ishlar binosiga olib ketilganligi, ularga 15 sutkadan qamoq jazosi berishmoqchi ekanligi iddao qilingan. Xo'sh, aslida holat qanday bo'lgandi? Avvalosi u kishi tarqatgan ma'lumotlar bo'xtondan iborat. Men bemalol ayta olaman va bu gapimni javoban berib, kerak bo'lsa isbotlaman beraman. Chunki bu voqealarda shaxsan men o'sha yerda qatnashganman. O'zim boradim, buni qanday boshlandi, nima bo'lganini. Bu birinchidan, ikkinchidan qaysidir tasdiqlanmagan manbalar orqasida orqali ma'lumot tarqatishni o'zi menimcha bu qonunga xilof bo'lsa kerak. Ommaviy axborot vositalari haqida O'zbekiston Respublikasining qonuni bor. Qonunga bo'ysunish, unga rioya qilish uchun har bir fuqaro, jumladan mana bu Eminaxon degan jurnalist opamiz ham mas'ul u kishi ham. U kishi ham har bir aytayotgan gapiga, har bir keltirayotgan faktga javob berish kerak.
tasdiqlanmagan ma'lumotni tarqatishni o'zi xalq orasiga qanaqadir bir ishonchsizlik yoki bir shovshuvga sabab bo'ladigan holatlarni men bu kishining maqsadini umuman tushunmadim. 5-oktyabr kuni 22-yilda u kishi kelgan edi. Bu yerdagi ahvol bilan tanishdi. Rahmat u kishiga kelib hamma bilan tanishib, gaplashib, ikki tomonni ham eshitib ko'rdi. Nima uchun kechagi holat bo'yicha bizdan so'ramadi? Nima uchun kechagi holat bo'yicha shunaqa ekan 14 ta fermer deb bu kishi aytibdi. Vaholanki u yerga 14 ta fermerning o'zi yo'q edi. U yerda bo'lgan voqea, Parda Turop fermer xo'jaligini rahbari Olim Tropov kelib, traktorni ishlashiga qarshilik qilib, Vazirlar Mahkamasining qarorini ijrosini ta'minlashga qarshilik qilganligi munosabati bilan uni ukasi qanaqadir bir nojo'ya harakat qildi-da, natijada ichki xodimlari ularni ogohlantirib turgan ediki, noqonuniy harakat qilmanglar, janjal bo'lmasin, jamoat tartib buzilmasin degan ma'noda ichki ishlar xodimi u yerda biror noqonuniy harakat qilgani yo'q. Ular to'liq qonunan harakat qildi. Lekin ularni qonuniy talablarga bular bo'ysunmaganligidan natijasida mana shu holat insident kelib chiqdi. Unda ham faqat Parda Tropov fermer xo'jaligini Olim Tropovning ukasi, men ismini bilmayman, o'sha yigitni tegishli ravishda hujjatlarni rasmiylashtirish uchun ichki ishlar bo'limiga olib borildi. Uni orqasidan olimni o'zi o'sha militsiya xodimlari bilan birgalikda mashinasiga buni orqasidan ichki ishlar bo'limiga ketdi. Ikki kishi yerga bordi, tamom, o'rga hech qanaqa 14 kishi borgan emas. Men butun mas'uliyat bilan bu narsani aytam olaman va uni mana hozir ichki ishlardan borib so'rasangiz ham ular tasdiqlab beradi u narsani. Kechagi holat bo'yicha endi asosan mana hammaning xabari bor. 2021 yil 20 avgustda Vazirlar Mahkamasining 534 sonli qarori bilan shu 24300 gektar yer Surxon Cotton Cluster xorijiy korxonasiga 25 yilga ijaraga berilgan. Shu holat bo'yicha hozir mana g'alla ekish mavsumi ketayotganligi uchun o'zi shu klasterda ba'zi yerlarga fermerlar tomonidan to'sqinlik qilib g'alla ekishiga qarshilik qilayotganligi uchun bizga xat bilan murojaat qilgan. Shu xat asosida xodimlarimiz boryapti jamoat tartibini saqlash uchun. Shu holat bo'yicha u yerda kechagi o'zim ham ko'rdim ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan faqat yolg'on 14 ta fermerni olib kelib qamadi deb u yerda hech qanaqa 14 ta fermer yo'q bitta Parda Tropov fermer xo'jaligi sobiq fermer xo'jaligini boshlig'i Olim Tropov uni akasi faol qarshilik ko'rsatgan yerda traktorda balon tagiga yotib olib o'shalarni bizning xodimlarimiz tomonidan faqat uni o'zini xavfsizligini ko'rish maqsadida uni videolari ham bor o'zlariga ham ko'rsatish qanday qo'pollik ham boshqa ham bo'lmasa o'zini olib ichki ishlar bo'limiga ham olib kelib rasman ogohlantirdik hammasini undan oldin ham bir necha marta ogohlantirib tushuntirdik ular endi bitta vaj keltirib asosiy sud bo'lyapti sud deb shuni e'tiroz qildirdi o'shani kecha ham tushuntirib aytdik sud jarayoni davom etaveradi lekin g'allani ekmasdan ushlab turishga haqqi yo'qda qishloq xo'jaligida bir kun ham kechikkan kuni u oxir ertaga xalqqa g'alla yetishtirib berish kerak bu yerda xalq rizq turibdi shuning uchun fermer xo'jaligi shu Parda Turov fermer xo'jaligini rahbari Olim Turovga ham tushuntirdik o'zi ham to'g'ri tushundi bo'ldi hech qanday e'tirozim yo'q men dedi tilxatlar yozib berdi haqiqatdan ham mol achchig'ida jahlim chiqib ketib mana shu ishlarni qildim dedi lekin o'sha yerda mana ayol kishi blogerni ham ko'rdik unday qilibsiz 14 tani qamabsiz deb men shaxsan o'z ikkalasini telefonda ham gaplashtirdim siz qayerdan olyapsiz bu gaplarni nimaga asoslanib bunday xalqqa yolg'on uydirma ma'lumotlarni tarqatyapsiz deb opani o'zi bilan ham gaplashdim chunki men shu opani bilganim yaqinda mana Termizdagi bir ayolga nisbatan sen madaniyatsizsan boshqa degan gaplarni gapirganda o'zi bir hamma narsani haqiqatni bir gapiradigan insonmi deb o'ylagandim lekin o'zlari ham o'tirib olib hech narsani bilmasdan turib ko'rona xalqqa yolg'on ma'lumotlar tarqatishda hech boshqalardan kam emasligini ko'rsatib beryaptida qani bu yerda 14 ta fermerni kim olib kelibdi qani o'sha fermerlar kim qanaqa 14 ta fermer qamaldi 15 sutkadan qamaldi boshqa mana shu Olim Tropov tomonidan shaxsan opaga siz nima deganingizni men o'zim chaqirganman ichki ishlardan boshqasini bunday gaplarni sizga kim aytyapti men bu yerda turgan bo'lsam siz bilan gaplashmagan bo'lsam degan gaplarni gapirgan uzr men aniqlayin deb endi kimdandir endi balkim boshqa maqsad bordir yo boshqa qandaydir moddiy ma'naviy o'zini bir qandaydir iqtisodiy boshqa moliyaviy tomondan kimdir rahbarlantirayotgandir shu narsani uyushtirayotgan odamlar lekin bizni maqsadimiz janjalsiz tinch yo'l bilan sud bor sudlashaversin lekin g'allani ekishda kechiktirishga hech kimni haqqi yo'q g'alla ekilishga majbur chunki u xalqimizda rizq hisoblanadi
Men shu o'rinda shu mana ijtimoiy tarmoqdagi faollar, blogerlarga bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Yolg'on ma'lumot berishlik, har xil bo'lar bo'lmas gaplarni bilib-bilmasdan turib, har xil uydirmalarni tarqatishlikda ham qonunda javobgarligi belgilanganligini eslatib qo'ymoqchiman. Ixtiyorimizga taqdim etilgan video materialga asoslanadigan bo'lsak, joriy yilning 5-oktyabr kunida ijtimoiy tarmoq faoli bloger Qiziriq tumaniga kelib, tuman rahbarlari ishtirokida klaster va fermerlar bilan uchrashgan ekan. Ushbu video orqali muloqot davomida tomonlar o'zaro kelisha olmaganligini ko'rish mumkin. Mana hozir klaster keldi, masalan, o'sha kreditlarni bersa, men ham qilay dem degan fikrlarni aytibdi-da. Juda to'g'ri, bu birinchidan o'kishini huquqlari. İkinciden bir narsaga e'tibor qilish qaratish kerak. Hozir bir so'm kredit olib nimadir ish qilishlik o'zi oson narsa emas. Uni hamma turib, hamma biladi. Uni zaloq qo'yish kerak, boshqa qilish kerak, va hokazo. Lekin hozirgi kecha kundagi qonunchilik bo'yicha bemalol bu kishi o'sha klaster tashkil qilishlari imkoniyatlari bor. Tuman hokimining qarorini o'ziga tegishli qismini bekor qilish haqida bu kishi ham murojaat qilyapti, boshqa fermer ham murojaat qilyapti. Bitta savol, nima uchun parda turib fermer xo'jaligini da'vosi qanoatlantiriladi-yu? Bular ichida arz yozgan 4 ta fermerning arzasi da'vosi bir xil predmet, bir xil gap, bitta sudga. Nima uchun ular? Qachon? 21-yil iyunda kim qanoatlantirsa rad qilingan. 4 ta. Hozir men sizga savol berib, sizni bo'laganim yo'q. Mana tinglang, savolingiz bo'lsa, keyin axir aytasiz. Ha, bor ular, men sizga mana hozir bu kishiga yo'nalish beraman, zapros beradi, shuni chiqarib beradi. Bor u narsada. Ben bir oradan gap aytayotganim yok. Bana eşitin. Xo'p. Birinci savol. İkinci savol. Bula 22 yılı yanvarda arza beryapti. Ana hozir bu kishi nima qilayotgan selatsiya qilib ko'rsatayotgan men qarorim bor, uni bekor qilib bersin deb mana Nurtoj aka, Hoja aka ham aytdilar bu gapni, to'g'rimi? Bular murojaat qilyapti sudga. Siz 21 yil iyun oyida chiqarib bergan tuman hokimining qarorini menga tegishli qismini bekor qilish haqida, haqqi emasli to'pish haqida qaroringizning ijrosini ta'minlab bering deb arz beryapti. Sud bo'lyapti. Mana ajrimdan 20 yanvarda, 22 yanvarda yozyapti. Arizachi Parda Turop fermer xo'jaligi rahbari Turopovning Termiz tumanlar ma'mur tumanlararo ma'muriy sudining 21 yil 12 iyun kunidagi hal qiluv qarorini ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini qanoatlantirish rad qilinsin. Arizachi Parda Turop fermer xo'jaligi rahbari Turopov 22 yil 17 yanvar kuni arz bilan murojaat qilib, Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 21 yil 12 iyun kunidagi hal qiluv qarori ijrosini ta'minlashni so'ragan. Arizachining mazkur arizasida Termiz tumanlararo sudining 21 yil 12 iyun kunidagi hal qiluv qarorlari Qiziriq tuman hokimligi va Surxondaryo viloyat hokimligi tomonidan ijrosi ta'minlanmayotganligi, keyinchalik ham sud qarorlari ixtiyoriy ijro etilishi mumkin bo'lmagan qolishi va ijro qilinmasligi mumkinligi inobatga olishni so'ragan. Sud ish hujjatlarini arizachi Farda Turop fermer xo'jaligi rahbari Turopovning hal qiluv qarorlari ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini o'rganib chiqib, quyidagilarga ko'ra arizachining arizasini qanoatlantirishni rad etish lozim deb topadi. Deyapti-da. To'g'ri kelib boshlab aytayotibdi-ku, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 20 avgust 21 yildagi 534 sonli qarori bilan Qiziriq tuman hokimligi zaxirasiga olingan 24300 gektar, shundan 22400 gektar ekin maydoni Surxon-Kotin tekstil klaster MCJ'ga ajratib berilganligi aniqlandi. Bundan tashqari, Toshkent tumanlararo ma'muriy sudining 2 dekabr 21 yildagi hal qiluv qaroriga ko'ra arizachi Farda Turop fermer xo'jaligining Respublika Vazirlar Mahkamasining 20 avgust 21 yildagi 534 qarorining o'ziga tegishli qismini haqiqiy emas deb topish haqidagi arizasi qanoatlantirishdan rad etilgan. Mazkur holatda sud arizachi Farda Turop fermer xo'jaligining javobgar Qiziriq tuman hokimining 21 dekabrdagi K1477 sonli qarori, viloyat hokimining 21 aprel 21 yildagi K304 sonli qarorlarining o'ziga oid qismini
haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasiga asosan qabul qilingan Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 21/2022 yil kunidagi hal qiluv qarorlari ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini qanoatlantirishni rad etish lozim topadi. Aqulov aka, qog'oz bilan gaplashmaylik, inson sifatida gaplashing. Inson sifatida gaplashing. Men hozir ertaga mashinaga g'ani qo'p keltiraman, Murtaza Ahmedov chiqib keltiraman, ayol ish boshlaydi. To'g'ri. Aqulovga shahar gaplashaman mashinada. Men ayol bo'lib, men to'g'risi, o'q ustupkaga boringlar. Qo'yiladi hamma, mayli o'shlar ishlasin deyapman. U yerda men u kishiga qonun sudni qarorlari, ajrimlari, bo'layotgan voqealar, kim bu ishga aloqadatib, aliga qilayotganligi, chalg'itayotganligi masalalariga oydinlik kiritish uchun qarorlarni ko'rsatsam, meni gapirishga qo'ymaydi. U kishi qanaqadir kimlarnidir u yerda vas qilib ketyapti, qanaqadir banklar bilan gaplashganligi vas qilib ketyapti, qayerdadir Toshkent viloyati haqidagi korxonalar haqida biz o'sha yerda ham aytganmiz. Biz Surxondaryo viloyatining Qiziliq tumanida turibmiz. Qiziliq haqida gaplashaylik ham deganman. Keyin u kishi baqir chaqir qilib ketgandan keyin menda hozirgacha savol bo'lib turgan narsa negadir u kishi mana shu fermerlar bilan klasterni o'rtasida ziddiyatni yanada chuqurlashtirishga harakat qildi. Bular nima qilsin? Prezident nima uchun tayiga o'zini tashlasinmi? O'zini yo'qib yuborsinmi? Toshkentga kabinni oldiga borib o'zini yo'qsinmi? Namoyish uyushtirsinmi degan gaplarga borib u kishi chaqiriq qildi. O'sha yerda bo'lmasa biz aytdik. Mana hozirgi kunda ishlab turgan fermerlar bo'yicha 475 ta fermerdan bu kishi o'zlari o'sha lavhada ham aytilgan 39 ta bizda deb, lekin 12 tasi hozir bularni mana sudlashib yuribdi. 475 tadan 12 tadan boshqa hamma fermer xo'jaliklari biz bilan shartnoma qilib, fermer bizda oylavi pudrat bo'lib ishlayapti. Qaysi biri jentra mashinasi bilan mukofotlandi, qaysi biri Damas mashinasi bilan mukofotlandi, 40-45 sentnerdan paxta hosili berdi. Ular dehqon. Biz chetdan biror kishini keltirib ishlatayotganimiz yo'q-ku. Shularni o'zini ishlatyapmiz, aytyapmiz, mana senga agar mansab kerak bo'lsa desangiz, rais qilib qo'yamiz shu joyinga. Yo u ishlaydigan boshqa bir fikring bo'lsa, uni ayt desak, yo'q, biz alohida o'zimiz bo'lishimiz kerak, bizga alohida o'zimizga yer berish kerak degan har xil fikrlarni noma'qul narsa. Biz bo'lmasa o'sha yerda men o'sha Emenaxonni huzurida aytganmanki, o'sha ishtirokida aytganmanki, oilaviy pudrat bo'lib kelib ishlasin, 70 gektar emas, 100 gektar olib ishlasin. Ishingiz marhamat, oilaviy pudrat bo'lib ishlasin. Lekin bizning shartlarimiz bor. U yerda yer sotib bo'lmaydi, o'g'it sotib bo'lmaydi, salarka sotib bo'lmaydi, noqonuniy ish qilib bo'lmaydi. Paxta deb yer yong'oq yoki paxta deb uni o'rniga yoki boshqa bir nima deydi, xaridorgir tarvuz yoki boshqa narsani yetishtirib sotib bo'lmaydi. Mana bunaqa noqonuniy harakatlarga u yerda imkoniyat bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan men endi o'zimcha shuna yo'l sifatida o'ylayapmanki, bular mana shunaqa imkoniyatlari yo'qligi uchun nima bizga oilaviy pudrat bo'lib ishlashga rozi bo'lmayotgan bo'lsa kerak degan o'zimni tushuncham. Balki xato o'ylayotgandirman, xato o'ylayotgan bo'lsam uzr so'rayman, lekin boshqacha yo'l bo'lishi mumkin. Tuman hokimi o'sha lavhada ham bor, ko'rgan bo'lsangiz, tuman hokimimiz bizning klasterimiz rahbari, tuman prokuror, ichki ishlar bo'limlari o'sha yerga kelib, bularga bir necha xil taklif berib ko'rsatdi. Bu uchun yana bir narsani men hozir o'rni kelganda aytmoqchi edim. Mana ko'pgina hozir bizni mana bu nimamizni, intervyuimizni aholi ko'radi, xalq ko'radi. Men bitta iltimos qilmoqchiman. Mana biz xolis bu yerda turibmiz. Siz chiqib kechagi voqealar, umuman fermerlarni kechagi kundagi holati, bugun klaster kelgandagi holat, o'zgarishlar masalasini oddiy xalqdan chiqib bir so'rang. Klaster tashkil qilingandan keyin hamma fermerlar klasterga o'tdi-da, bizning mana bu keyin buni nomi o'zgarib Surxon Lochin nomli fermer xo'jaligida 200 gektardan oshiq yer shu qultiray martajni ixtiyorida qoldi. Endi bu yerda Tropov Olimjon degan yigit Tropov Parda Tropov fermer xo'jaligini tashkil qildi. Bu kishining ixtiyorida 78 gektar yer bor edi. O'tgan yil o'sha qultiray martajining qarshiligi bilan may oyining 10-chisida ijrochilar paxta ekdi. Buning natijasida paxta hosildorligi ko'zlangan maqsadga yetmadi. Shunday ham aytib qo'yay. 60 gektar yerdan 120 tonna paxta olindi. 17 noyabr kuni dalada g'alla ekishga klaster traktorlari keldi. Qulturayev nortaji, ukasi Oltibay Qulturayev traktorga qarshilik qilyapti. Yer meniki. Yer meniki, senga bermayman. Odamlarni ishlatmayman dedi. Taqatga qarasak,
Kulturayı Martajı'nın özü bitti oğlu Toşkent'te, bitti oğlu şuydu başlık, özü pensiyoner, onu işlediğin adam yok. Bana şuradaki adamların brantasını işletiyorum, Turgan'ın hemmasını, brantasını. Brantasını pul belgen yok. Eğer belgen bulsa, hayır, sağlıktan tekşirsin, banktan ötkesin, kim o gelme, ben kalbimde cevap veririm. Keyin, bu kişi yanılmada yaptı ki, ben çoruğum var dedi. Kullar şunun hesabına 110 hektar yerde egallab oturdu. Eğer 110 hektar yerde 3 hektardan bir adam bugende idi, bu 40 kişi işli bugün bulardı. Ben şuna halakt biri yaptı. Turabı oğlum, pardon Turabı Pirmi Hoca'yla. Bu kişi 76 hektar yerde egallab oturdu. Bir tavuğu yok. Bana 31. kontürden 8 hektar yerde bugün bulmadan narsa ekip hiç paklı yemek yok, balayı batı yemek yok. Fakat özünün manfaatı gösteriyor. Şu 20 yıl içi de, şu Karakasma ve Surhan Zafer o halde değerli pul belgeliyor. Belgen olsa Bretelişke, otun, soman, başka nasıl belgen. Parada trafam şu. Şimdi klasörde bana özüm misalımda ayıtı veremem. Ben, ötke yıl 13 Mayı'da 802 hektar yerine paktı ettim. 802 hektar karayı. Benim oğlan pulum, cami, şu 8-2 hektardan oğlan pulum, sablaganımda 10 milyon turizmin son pul bu. May oydan parkta terim geçe, Ağustos'ta başı geçe. Şimdi bir telişke otun yakışı mıydı ya 10 milyon turizmin pul yakışı mıydı? Siz bunu sabık oluş gelirdi. Bizde ahaldan müracaatlar cüdeyim köpeğe mesela klasterge ötkenden beri biz faydasını bildik hali. Buğdaydan keyingi ekinde paxta dalasidan paxtalarımız unumdorligi yaxshi, ko'raklar yaxshi bo'ldi, paxta ochilishlari yaxshi bo'ldi. Oldin aholimiz 20 kun, 15 kun paxta terar edi birinchi terimda. Bu yil 2 oyda ham tugatib ola olmadi-da paxtani. Paxta yaxshi bo'ldi, oilasiga yaxshi daromad bo'ldi. Keyin klasterning bir foydali tomoni shekin davlat narxi paxta 1500 so'm hisoblangan bo'lsa, bular 250 so'mdan qo'shib to'ladi-da. 1750 so'mdan Qiziriq tumanida paxtaga pul berildi. O'z vaqtida pullari berildi. Keyin dalada issiq ovqatlar vaqtida bo'ldi. Bundan aholi juda ham minnatdor. Xotin-qizlarimiz kunlikka ko'katlarga chiqib ketar edi. Bu yil kunlik ko'katlar to'xtatib, hammaga paxtaga chiqdi. Oilasiga yaxshi daromad qildi. Bitta ayolimiz 7 milliongacha pul ishladi. Maish texnikalar oldi, orziqib ololmay yurgan texnikalarni oldi. Keyin o'tgan yilga nisbatan o'tgan yil o'tinlarimiz biz asosan qishloq sharoitida bo'lganligimiz uchun o'tinga ehtiyojimiz bor. Uyda tandirda non qilamiz, pechka yoqamiz va hokazo. O'tinlarimiz 1,5 milliongacha chiqib ketgan edi o'tgan yil. Bu yil mana oilaviy pudratchi bo'ldi, aholi ko'plari o'tini bepul. Sal o'zidan ortganini kam ta'minlanganlarga ham beramiz deyapti. Mana mahallaga aytganlar bo'ldi. Hamma ishlagan, oylik oldi, qilgan ishiga qarab oldi oylik. Undan tashqari o'tinlar, oldin o'tinga ishlar edi ishchilarimiz. Hozirgi kunda o'tinni ish haq hisoblamasdan shundaycha olib ketinglar deb ishchilariga berdi, ortganini kam ta'minlangan oilalarga berib kelyapti. Men Istiqlol hududida oilaviy pudratchi boshlig'iman. Ismim Hayit Bobur Sodiqovich. Avval fermer bo'lib ishlaganman. 2008-dan 2016 yilgacha fermer bo'lib ishlab kelganman. Keyin yerni topshirganman, optimallashtirish bo'lganda. Endi yana klaster bo'lgandan keyin yer olib ishlayapman. 13 gektar yer olib ishladim. 6 ta ishchim bor. Hammasi oyligini olyapti vaqtida. Xo'p, staj ketyapti ishlaganlik haqida. Fermer davrida staj bo'lmaganda, oylik bo'lmagan. Faqat bir tilishga o'tin, bir tilishga sobonni allanib ishlab yuravergan. Mana klaster zo'r hozir, hamma sharoit bor. Texnikalar joyida. O'z 5 gektar joy shundayga parda turib kimgadir berib yuborgan, chorvasi uchun berib yuborgan. U chorvaning o'zi yo'q, bu yerda hech qaysida chorva ham yo'q. Bitta uyning olti moli ham yo'q. Qamish bosgan, tuzagacha ojiriq bosgan joy ekan 5 gektar. Uni ishlab shu yil klasterda texnika, hamma texnikalarni olib kelib ishlatdik. 27 sentrdan paxta berdik. Bu bunday bo'lmagan menimcha u yerlarda shu paytgacha. Ko'p bo'lsa 10 sentr, 12 sentr hosil olgan yo'rlar. Şimdi yana bir yerde bir 200 hektar joy var, işleydigen adam ko'p, lekin bunlar bir ne yaptı? Bizga klaster kulay deb o'ylayman. Kulay. Fermerlikdan klaster hazır juda kulay. Qishloqdagi ishchilar ham ko'paygan.
o'tinlar narxiyam tushgan. 1 tilichka o'tinimiz 500 ming. O'tgan yil 2 million, 1.5 million bo'lib ketdi. Hamma oiladan ishchi bordi. İşleyimiz degan odam ko'p. Bilmayman, bu yerda 2 ta fermer yer biziki deydi. Yer klaster deyirga xo'jayinni qiladi, ishlatmaydi. Bizni dalamizga ham borib, yerni bo'shat deb har kuni janjal. İşlatishga qo'ymayapsiz-da, xullas. Xullas, hozircha shunaqa gaplar. O'ylaymizki, ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilinayotgan materiallar bundan keyin ham aniq faktlarga asoslangan holda tarqatiladi. Hozirgi fursatdan foydalanib, mana shu 12 ta fermer rahbarini ham, boshqalarini ham kelishib, tinchlikni saqlagan holda bu o'zimizni yurtimiz, o'zimizni joyimiz, o'zimizni xalqimiz hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, agar nima deydi, harakat qilsak, men o'ylayman, yurtda farovonlik, yaxshilik bo'ladi, tinchlik bo'ladi. Tinchlikni ne'mat ekanligini, uni qadrini uni yo'qotganlar biladi. Mana hozir ommaviy axborot vositalari orqali ko'rib turibmiz. Notinch bo'lgan davlatlarda qanaqa ahvol yomon. Alloh saqlasin bunoqa holatdan. Lekin bizda har bir kunimizga, har bir daqiqamizga, hukumatimizga, prezidentimizga, hozirgi kundagi sog'-salomat quyoshni ko'rib, yashab, ishlab turganimizga, shu yurtda tug'ilganimizga shukronalik bo'lish kerak. Diyor 24 o'z ushbu masalaga ikkinchi tomonga ham minbar berishga tayyor. Va tahririyat har qanday holatda vaziyatni voqea joyiga borib, rasmiy, qonuniy hujjatlar bilan tanishgan holda o'rganish tarafdori.